Qizlar, o'zim kiyib olgan chiroyli shunaqa рубашка dan do'konimizda bor. Ranglarini qaranglar, qanaqa chiroyli turadi. Вообще menga yoqadi mana shu рубашка m boru, qizlar, sevib kiyamanda har safar. Bunichi oqidan bormikan, lekin mana бордовый si bor. Mani o'zimnikidanda chiroyli variant. Qaranglar. Toshchali, miltillab turadi. Бордовый расцветка sidan bor ekan и mana shunaqa ko'k расцветка sidan bor ekan. Bunaqa variantlari ham bor ekan. Modellar ko'p, qizlar, mana. Modellari ko'p. Uzungina, mana, orqanglar bilan yopadi. Mana bu model orqanglar bilan yopar ekan. Bunisi orqanglarni o'rtacha uzunlikda yopadi, manikiga o'xshab. A bularni mana bu tepa nimchali anaqalarini alohida olib boshqa narsalar bilan kiysanglar ham bo'ladi. Qaranglar, xilma xillaridan bor. Shunaqa chiroyli bular и materiali hamchi ayni issiq kunlarga mosda. Chiroyli qilib kiyib olasizlar. Chiroyli ko'rsatay sizlarga. Zo'r.